Kutilmagan xabar. Zarruh Xadashev ishtirokidagi jang bekor qilindi. Yakshanba tongida o'zbekistonlik MMA jangchisi Zarruh Xadashev UFC'dagi 3-chi jangini o'tkazish lozim edi. Bugun jangchilar rasmiy vazn o'lchash marosimida qatnashishdi. Ammo hamyurtimizga raqiblik qilish kutilayotgan Ryan Benoit kutilganidan ortiqcha 3 funt ko'p vazn ko'rsatgan. Undan ham yomoni, vazn o'lchash marosimida uni titroq bosgan. Ko'rinib turibdiki, vazn tashlash jarayonida uning sog'lig'iga zarar yetgan. Hamyurtimiz esa ananaviy vazn o'lchash marosimida qatnashdi. Unga ko'ra Adashev 125 funt 56 kilogram tosh bosdi va belgilangan me'yorni bajardi. Bunga Ryan Benoitning vazn o'lchash marosimiga tayyorgarlik jarayonida qiyinchilikka uchrab, ahvoli yomonlashgani sabab bo'lgan. Hozirgina o'tkazilgan vazn o'lchash marosimida Ryan Benoit o'zini tutib tura olmagandi. U faqatgina 2-chi urinishdagina tarozga chiqib 129 funt og'irlik qayd etdi. Bu esa vazn limitidan 3 funtga ko'proqdir. Shu tariqa Adashevning jangi bekor qilindi. 129 pounds the official weight for Ryan Benoit. Hozircha sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, shundagina yangiliklardan birinchi bo'lib xabardor bo'lasiz. We cannot get a weight on Ryan Benoit who will now be checked out by the doctor.